Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerikaliklarning chorak qismi voyaga yetgach e'tiqodidan voz kechadi. Bu hol barcha din vakillarida kuzatiladi, ammo islomni tark etganlar odatda ko'proq tazyiqqa uchrashi ma'lum. AQShda dindan chiqqan musulmonlar norasmiy uyushma ochgan. Behzod Muhammad hikoya qiladi. Bayram kunlari Washingtondagi barlarning birida kichik ziyofat o'tdi. Ichkilik mol ko'l bo'lgan yig'inni Shimoliy Amerika sobiq musulmonlari tashkiloti o'tkazdi. Deyirde o'zimni xavfsiz sezaman. Samira Muxtor Birlashgan Arab Amirliklarida ulg'aygan, AQShga kelgach dahriylik yo'lini tanladi. Yangi hayotga ko'nikish oson emas, deydi u. Kimdir nima yetishni xohlaysan deb so'rasa qo'rqaman, chunki bilmayman. Har xili bor. Ustiga nima qo'shib beray deb so'rashsa bilmayman deyman, chunki nomlarini tanimayman. Shirin narsa qo'yib bering deb aytaman. Bu yerga yig'ilganlarning aksariyati o'zlariga o'xshagan sobiq musulmonlarni birinchi bor uchratishi. Ular Amerikaga dunyoning turli burchaklaridan kelishgan. Hayotimda birinchi marta uchragan sobiq musulmon edi u. Juda quvonib ketdim. Pokistonda tug'ilgan Sara Haydar Texasda katta bo'ldi. U tashkilot asoschilaridan biri Muhammad Said haqida gapiryapti. Oh my god. At that point we were talking and like okay, I'm sure there are lots of people that are doing their own thing. Let's try to find how many others are out there. Haydarning so'zlariga ko'ra ko'pchilik qo'rqqani uchun bu haqda gapirmaydi. Many Muslims take it as a personal insult. Ko'p musulmonlar agar diningizdan voz kechsangiz, buni shaxsiy haqorat sifatida qabul qiladi. Natijada odamlar qo'rqib ichidagilarni ochiq gapira olmaydi. Bu borada farqli fikrlar aslo hurmat qilinmaydi. Kameraga tushishni istamaganlar ham bo'ldi. Chunki dinini tark etgani uchun o'lim bilan qo'rqitilganlar ham bo'lgan, deydi Said. We've had this happen multiple times. Ko'p uchraydigan holat. A'zolarimizdan biri bir kuni yordam so'rab bizga kechasi qo'ng'iroq qildi. Oilasi bilib qolib, ko'chaga haydab yuborgan ekan. Washingtonlik imom Muhammad Majidning aytishicha, dinini tark etgan odam o'ldirilishi kerak degan tushuncha aslida to'g'ri emas. Men bunday odamlardan nimani targ'ib etyapsiz deb so'rayman. O'zini musulmon qilib ko'rsatsa, xavfsiz yashaydimi? Qanaqa din bu? Allohu akbar. Qo'shma Shtatlarda qancha musulmonning o'z dinini tark etgani haqida aniq ma'lumot yo'q. The bartender's black book. Wow. Oh wow, this is awesome. Ammo sobiq musulmonlar hozir internet orqali bir-birini topish osonlashganini aytadi. Shimoliy Amerikaning sobiq musulmonlari tashkil qilingandan bir necha yil o'tib, hozir ko'plab shaharlarda uning shoxobchalari ochilgan. Jerom Sakalovskiy, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Biz bilan bog'lanishni istaysizmi? Savolingiz bormi yoki dasturlarimiz, maqola va materiallarimiz yuzasidan fikr bildirmoqchimisiz? Bizga chiqishning eng ma'qul yo'li bu ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz. Facebook, Twitter, Odnoklassniki va VKontakte'damiz, Mumirdan ham topasiz bizni.